Bolani omadsiz qilishning 11 usuli. Bolani bolalar uyiga, xola, amaki, militsionerga berib yuborish bilan qo'rqitish. Bu holda onasi yoki oilasi yaqinida o'zini xavfsiz hisoblaydigan bolaning halovati yo'qoladi. Yalmog'iz kampir, olaboji bilan qo'rqitish. Bolalikdan bunday fobiyalardan aziyat chekkan bolalar yoshi katta bo'lgach qorong'ulik va yolg'izlikdan qattiq qo'rqadigan bo'lib qoladilar. Boshqa, yaxshi bolaga almashtirish bilan qo'rqitish yoki boshqa bolalar bilan qiyoslash bu bolaning o'ziga nisbatan beriladigan bahosini tushiradi. Bola kimki uni yaxshilasa, o'sha kishiga ergashib ketadi. Doktor yoki ukol bilan qo'rqitish. Qo'rqitib qo'yib, keyin o'zimiz bolani doktorning oldiga sudrab olib kirishga qiynalib qolamiz. Yaxshi ko'rmaslikka va'da berish. Quloqsizligi uchun shirinliklardan mahrum qilish. Ulg'aygach u o'zini o'zi ovqat bilan taqdirlay boshlaydi. Jazolash maqsadida avval hadiya qilingan sovg'alarni olib qo'yish yoki biror narsani sovg'a qilish haqidagi va'dadan voz kechish. Bu so'z berib uni qaytib olish mumkin degan e'tiqodni shakllantiradi. Bolalar chizgan surat va yasagan narsalarni mazah qilish. Bu bilan siz uning biror nima yaratish istagini o'ldirib qo'yasiz. Bolangiz o'zi chizib sizga sovg'a qilgan suratlarni otib tashlash. Bu unutilishi qiyin bo'lgan ruhiy jarohatdir. Yoshiga to'g'ri kelmaydigan mas'uliyatni yuklash. Masalan, xulqing yomon bo'lsa, otang bizni tashlab ketadi. Bu butun umrga aybdorlik hissini shakllantiradi. Kelajakni omadsiz baholash. Sendan hech bamani odam chiqmaydi.